Toshkent viloyatida 3 millionga yaqin aholi istiqomat qilayotgan bo'lib, uning teng yarmini xotin-qizlar tashkil etadi. Mavjud 800 mingdan ziyod oilaning 40 mingdan ortig'i ehtiyojmand hisoblanadi. Sektorlar kesimida o'tkazilgan o'rganishlar davomida ularning 36 mingi temir daftarga kiritildi va bunday xo'jaliklarning doimiy daromad manbalarini yo'lga qo'yib, kambag'allikni qisqartirish choralari ko'rilyapti. O'tgan davr mobaynida viloyat ikkinchi sektori hududida temir daftarga tushgan oilalar soni 2 barobar qisqartirildi. Prokurorlar tashabbusi bilan chekka qishloqlarda 40 mingdan ziyod nochor xo'jaliklarning uy joylari ta'mirlab berildi. Ayrimlari yangidan qurildi. Hayot quvonch va tashvishlardan iborat. Ba'zan oyoq ostidan chiqqan falokat kishini esankiratib qo'yadi. Ko'ziga dunyo qorong'u qiladi. Olmaliq shahrining O'zbekiston mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Rustam Arslonov ana shunday sinovli kunlarni boshdan o'tkazdi. Bir kechada ehtiyojmand oilaning uyi topgan tutgan yonib kul bo'ldi. Yangi uy qurish, unda zarur sharoitlarni yaratish nafaqadagi Rustam aka va u kishining ayoli uchun imkonsiz edi. Oilaning holati viloyat ikkinchi sektori boshlig'ining nazoratiga olindi. Rustam akaga vaqtincha boshpana ajratildi. Ko'rgan chora-tadbirlar natijasida eski ta'mirtalab imorat o'rnida qad ko'targan 4 xonali uyning kaliti o'z egalariga topshirildi. Bugun Rustam aka u kishining turmush o'rtog'i savobli ishga bosh bo'lgan, uy qurilishiga o'z hissasini qo'shgan barchaning haqqiga duo qilyapti. Biz mana chol kampir turamiz ikki kishi. Men 70daman, 68 yoshda. Uni oyog'i og'riydi. Mana institut bo'lib qo'yganman. Mazamga o'rasab. Endi 18-yil kirib yong'in chiqdi. Shirigan simda bo'lgan. Yong'inni ertasi kuni ikkinchi sektori boshlig'i yetib kelishdi. Voqeani o'rganib chiqib, ota siqilmang, o'ylanmang, uyingizni yaxshilab remont qilib beramiz deydi. Mana shu gaplarning ustidan chiqib, men o'sha 2 oy kutib turdim. 2 oy bo'lar bo'lmas mana uyi qo'rchoq holatiga keltirdi. Chol kampir duo qilib shu yerda yashayapmiz. Rahmat, shuni ishda qancha odam mehnat qilgan bo'lsa, shu harakat qilganlarga rahmat. Joriy yilning o'tgan davri mobaynida Olmaliq shahar ikkinchi sektor hududidagi 2 nafar chin yetimga, 1 nafar yolg'iz ayolga uy berildi. O'ndan ortiq kam ta'minlangan, temir daftarga kiritilgan oilalarning uy joylari ta'mirlandi. Chirsi shahrining Miralisher mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Baxtiyor Jalolov oilasi ehtiyojmand hisoblanib, temir daftarga kiritilgan. O'rganishlar jarayonida 3 nafar farzandni voyaga yetkazayotgan oilaning turmush sharoiti og'irligi, uy joyi ta'mirtalabligi ma'lum bo'ldi. Shundan so'ng qisqa muddat ichida kam ta'minlangan oilaning eski, nurayotgan avariya holatdagi uyi o'rnida yangisi barpo etildi. Hovlida tandirxona qurib berildi. Tomlarim tushib ketib, suv oqardi, qo'rqib turardim. Bir marta bolamni ham ustiga sal qoldi, tushib ketishiga patologim. Keyin men sektorga murojaat qilganimda yordam beraman dedilar. Sharoitimni ko'rdilar, keldilar. Yo'q, bo'lmaydi bu, bar tomini qilgan bilan tushib ketadi deb boshqatdan buzib, boshqatdan ko'tarib berdilar. 3 ta bolam bor. Oldin ishsiz edik. Hozir endi o'g'lim ham ishlayapti, qizim ham ishlayapti, Xudoga shukr. Ishga joylashtirib qo'ydilar. Kichkinam maktabda o'qiydi. Tandir qo'yib berdilar. Xudoga shukr, tandirim bor. Endi undan buyon endi non qilib sotyapman. 1-2 so'm bo'lsa ham qo'limga tushib turibdi. Bugun mazkur oila o'zining doimiy daromad manbaiga ega bo'ldi. Arizasiga ko'ra temir daftardan chiqarildi. Shaharda kam ta'minlangan, nogironligi bo'lgan shaxslar istiqomat qilayotgan oilalarning 10 dan ortig'iga mana bu kabi yengil konstruksiyali savdo shoxobchasi qurishga amaliy yordam berildi, homiylik qilindi. Bunday savdo shoxobchalarida aholiga kundalik ehtiyoj mahsulotlar sotilyapti. Ularning har birida kamida 2 nafar fuqaroning bandligi ta'minlangan. Yangiyo'l tumanida o'tkazilgan xatlovda ham ehtiyojmand oilalardagi ishsiz fuqarolarning ro'yxati tuzildi. Viloyat ikkinchi sektori tomonidan ishlab chiqilgan yo'l xaritasi doirasida ularning bir qismiga g'alladan bo'shagan yer maydoni ajratib berildi. Ayrimlarning tomorqalariga imtiyozli kredit hisobidan yoki homiylik tarzida kichik hajmdagi issiqxonalar qurildi. Nurobod mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashtirilgan mana bu konteynerda savdo xizmat ko'rsatish shoxobchasi tashkil qilinib, unda 3 ta ish o'rni yaratildi. Yoshligimdan sartaroshlikka qiziqardim, o'qidim. Ozgina faoliyat ko'rsatdim. Shu sharoitim to'g'ri kelmaganda 8 yil, 10 yil uyda ishsiz o'tirdim. Temir daftarga kiritishdi. Holatimizni o'rganib, sektor tomonidan mana shu kichkinagina bir chiroyligina, ixchamgina sartaroshxona qilib berishdi. Hozir faoliyat qilishni boshladim. Mana shuning orqasidan uyimga daromad bo'lib, uyimga ro'zg'orlik qilib, bolalarimga narsamni misol ko'tarib boraman. Mijozlarim ko'payib boryapti, sekin-sekin. Mana qishloq sharoitida shuncha ochilganiga hamma rahmat deyapti. Mana xursandman, elimiz xursand. Mana endi yo'lga tushib ketyapti hammasi. Ishonchlarini oqlashga harakat qilamiz. Mana shoxobcha yonida mahalliy tadbirkorga bo'sh yer ajratildi va qurilayotgan inshootda ham kam ta'minlangan oilalardagi ishsiz fuqarolarning bandligi ta'minlanadigan bo'ldi. Mahallamizda 2350 nafar son yashaydi. 6 ta oilamiz
kam ta'minlangan ro'yxatda turardi. Temir daftar ochilgandan keyin karantin mobaynida ishsiz qolganlar 47 ta oilaga yetdi soni. Hozirgi kunda ularda ish bilan ta'minlab, bug'doydan keyin takroriy ekindan yer berdik, ishga joylashtirishga harakat qilib joylashtirdik. Hozirgi kunda 19 ta oilamiz ehtiyojmand oilalarda qolgan temir daftarda. Prokurorimiz tomonidan shunday tashabbus bo'ldi, mana shu qurilishlar qilindi, kam ta'minlangan oilalarni yana ish bilan ta'minlash. Viloyat prokurorining Yangiyo'l tumanida uyma-uy yurib o'tkazgan o'rganishlarida Qoratepa mahalla fuqarolar yig'inidagi 2 nafar voyaga yetmagan farzandini yolg'iz o'zi parvarishlayotgan Ozoda Musobekovaning uyi ta'mirtalab ekani, oilaning o'zgalar yordamiga muhtojligi ma'lum bo'ldi. Mutaxassislar xulosasi bilan avariya holatidagi nurayotgan eski uy o'rnida yangi imorat qurishga qaror qilindi. Qisqa muddat ichida nochor oila uchun oshxona, hammomdan iborat shinamgina 3 xonali uy qurib berildi. Xonadon elektr tokiga ulandi. Gaz, toza ichimlik suvi quvuri tortildi. Ularga hisoblagich o'rnatildi. Ko'cha asfalt qilindi. 5-may kunga qadar bu yerda bitta xona, bitta oynasi bor. Uyda keyin oldida 3 tomoni yopiq ayvon. Ikki qiz bilan shu ayol yashadi. Onasi kasalmand bo'lgan, eri bilan ajrashib, 2 ta farzandini boqib, onani joyiga qo'ydi, shu onani xonadonida qoldi. Mana shu uyda qizi 11-sinfni bitirdi. Keyingi qizi 6-sinfni bitirib 7-sinfga o'tdi. Viloyat 2-sektor boshlig'i kelib mana shu xonadonlar bilan tanishdi. Ahvolini ko'rib, bularga yangi uy qurib berishga qaror qilishdi. Iyul oyining boshida uy bitdi. Umuman kam ta'minlangan oilalar hamma payt diqqat e'tiborda temir daftarga kiritilgan. Bir martalik moddiy yordamlar berildi. Bu ayol ish bilan ta'minlandi. Hozir ishlayapti. Qizlari ham ishga kirdilar, ishlayapti. Katta qizi ishga kirishda ham 2-sektor rahbariyati yaqindan yordam berdi. Oila daromad topyapti, o'zi kunini o'zi ko'ryapti. O'z arizasi bilan temir daftardan kam ta'minlangan oiladan chiqish niyati bor. Chinoz tumanida ham umumta'lim maktablari bitiruvchilarini ish bilan ta'minlashga alohida e'tibor qaratilyapti. Ikkinchi sektor hududidagi yigit-qizlar yoshlar daftariga kiritilmoqda hamda ularga munosib ish joyi topishga amaliy yordam ko'rsatilyapti. Hududdagi har bir mahalla fuqarolar yig'inlarida mana shu kabi konteyner o'rnatilyapti. Maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalarida ishsiz yoshlarning bandligi ta'minlanmoqda. Mahallada ayollar sartaroshxonasining ochilishi go'zallikka oshno xotin-qizlarning ko'nglidagi ish bo'ldi. Yoshligimdan sartaroshlikka qiziqardim. Maktab paytlarida mana shu oylik kurslarda o'qiganman. Yozgi ta'til paytlarida. Keyin maktabni bitirib bo'lganimdan keyin ish qidirib bordim. Juda ham uzoqda bo'lgani uchun noqulay bo'ldi. Konteyner qo'yib berishdi. Juda ham qulay, hamma sharoitlari bor. Shu yerdan bitta xona ajratib berishdi. Kuniga 70 ming, 100 ming topib turaman. O'zimni band qilib, oilamga daromad keltiryapman. Tumanning Navruz mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Erkin Pirmanovlar oilasining ham uy joyiga ehtiyoji bo'lgan. Kaftakkina hovlida 2 ta xo'jalik, 10 dan ortiq kishi yashab kelayotgan oilaning tomorqasi bo'lsa-da, unga yangi uy joy qurib ko'chib chiqish imkoniyati cheklangan. Sektor tomonidan mazkur oilaning ham turmush sharoiti o'rganilib, avvaldan berilgan yer maydoniga 4 xonali uy qurilmoqda. Xo'jayini mana shu paytgacha ishlamasdi. Ishga joylashtirib qo'yishdi. Uy qurishga imkoniyatimiz yo'q edi. Ikkinchi sektor rahbarlariga murojaat qildim. Bo'sh turgan yerga 4 xona uy solib beryapti. Yangi joyga bola chaqam bilan ko'chib kelib, tomorqani ekib, dehqonchiligimni qilib yashamoqchiman. Tumanning Olmazor qo'rg'onida istiqomat qiluvchi Nigora Nazarova yoshligidan murakkab taqdir sinovlaridan qattiq aziyat chekdi. Shundoq ham onasiz, ijaradagi uyda yashayotgan 3 nafar voyaga yetmagan bolalari kutilmaganda yolg'iz suyanchig'i, boquvchisi otasidan ham ayrildi. Albatta holatdan mahalla ahli, sektor vakillari xabar topdi. Og'ir damda oilaga har tomonlama ko'makdosh bo'ldi. Nigora kasb-hunar kollejini bitirgach ishga kirdi. Oilaga Olmazor qo'rg'onida yangidan qurilgan ko'p qavatli uydan bitta kvartira ajratildi. Oilaviy ahvolimiz juda ham og'ir edi. Sektor xodimlari kelib, tekshirib, oilaviy sharoitimizni ko'rib, qiyinchilikda katta bo'layotganimizni ko'rib, bizga sekin yordam berishni boshladi. O'qishga topshirdik shu yili. Kirovadim, keyin ish bilan ta'minladi. Sekin-sekin mana shu yerda namunali uyli bo'ldik, 2 xonali. Hozirgi ahvolimiz, Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Akam-ukalarimiz ishlaymiz. Ukam maktabga boradilar. Toshkent viloyati prokuraturasidan olingan ma'lumotlarga qaraganda, joriy yilning o'tgan davri mobaynida 2-sektor hududiga kiruvchi Chirchiq shahri, Bo'stonliq, Yuqori Chirchiq, Quyi Chirchiq, Parkent,
O'rta Chirchiq va Chinoz tumanlaridagi maxsus joylarda 19 ta konteyner qurilib, moslashtirilgan savdo va maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalarida 40 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Chirchiq shahri, Bo'ka tumanidagi mehribonlik uylarining 24 nafar bitiruvchisiga mahalliy hokimliklar tomonidan uy-joylar ajratilishi ta'minlandi. Ko'rilgan bunday chora-tadbirlar natijasida viloyat miqyosida 18 mingdan ziyod oila o'z arizasiga muvofiq temir daftardan chiqarildi. Ayni kunlarda ikkinchi sektor kesimida har bir oilaga kirgan holda ayollar va yoshlar daftari shakllantirilyapti. Asosiy maqsad esa aholi muammolarini to'liq o'rganish, ishsizlikni qisqartirish, oilalar mustahkamligini ta'minlashga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir.